Hindistan'da. Hindistan'da uzun evden mi? Kurkuluyor orta bana. İlk köşe neden? Ona iki tasa. Çıksın ev. Bir oyladan iki kişi işleden iki kişini bu şeye götürüptü. Ne miymiş? İş yokmuş. Hindistan'dan ki gen klaster Uzbekistan'dan fukaralarını Hindistan'daki de rasva holatga keltirib qul qilmoqchi. Ha. Mana kirsin chiqdi. Mana 5 ta 5 ta qabul qilamiz deb bitta kasbi indarami shuncha odamni ishsiz qildi. Zot qo'shilsa chaqiramiz deb. Ha, emish, martda yagona chopqa kelasan o'tiribdi. 30 yildan beri ishlagan ishchilarni ahvoli mana shu. Ha, tinglaydigan ishlaydigan odam bor. Bir oiladan 2 kishi ishlasa, 2 kishini bo'shatib o'tiribdi. Nima emish? Ish yo'q emish. 30 yillar paxta sanoat davrida bo'lib kelgan ishdi. Hindistondan kelgan klaster O'zbekistonni ham fuqarolarni Hindistonnikidek rasmiy holatga keltirib qul qilmoqchi. Mana shu ahvol. Indarama Agroda ahvol shu. Qani klasterda O'zbekistonga ishchi o'rin yaratib berib, ishchi qilib bergan. Navbarot ishsizlik holatida mana. Hech qanday tayinli xabar yo'q, gap yo'q. 5 ta 5 ta kirgizib, bitta sho'rvani hammaga bir xil qilib suzib beryapti. Mana Kasbi tuman prokuraturasidan kelgan, ichki ishlardan kelgan bilan Kasbi xalq uchun o'sha xodimlar hech narsa qilib berayotgan. Haydi, mana ishsizlik oqibati. Hamma chiqdi, madaqa chiqdi. Hamma mana gel. Mana kasbi zavod paxta sanoat davrida ishlab kelgan xodimlarni mana ishsizlik oqibati. İşçi uğrun yarat şu niye? Bor işçi uğrun niye? Yok adı böldü. Kasbi tumanida na sektor rahbari bor. Naki ichki ishlar, naki prokuratura. Xalqni bir o'ntasiga yordam beradigan joy yo'q. Yo'q, 5 ta 5 ta kiradigan odam nima kerak bizga ishchi o'rin yaratib bermasa? Ishlab yurgan ishchilar qanidi? Ketsin bo'lmasa, anaqini uzamab qo'ymasa. Qani klasterda ishchi o'rin yaratilgan Hindistonga. Hindistonni o'zini evzarni qurquliyordi bola. Ikki ishlaydan o'n ikki tasa. Ya,
Ahol chaqir hammasi chiqsin gurun qilib 5 minut ketamiz. Urmaringiz hech kim. Chiqoring odam so'z qilmayapti odamlar. Yo aytaman aka. Mana kasbi indoramada bo'ladigan jarayon. Kel. Kel. Uylar beryaptaylar. Hatta millaklar. Kel. Bizlar işimiz qalmayapti. Dakidatsa. Ne ol olur.